derazadan termulab yashab, toza havo qadriga yetdik. Olamga nur sochib yoritgan oyu quyosh qadriga yetdik. Gulu yaproq, g'unchayu shabnam, bir chekkada mayus bahor ham. Yomg'ir yog'ar, sochlarim benam, tomchi jilo qadriga yetdik. Betoblandi qancha birodar, o'g'il, qizi, yori barobar. Har kun kelib bir noxush xabar, sog'lik, shifo qadriga yetdik. Bizdadir ayb, bizdadir gunoh, ranjidingmi? Yo qodir Alloh, o'zing af et va bo'lgin panoh. Yeru samo qadriga yetdik. Ota ona didori yiroq, ko'rgim kelar, iloj yo'q biroq. Nima bor? Mehrdan yaxshiroq. Har on duo qadriga yetdik. Yetib borsin o'zingga nolam, bu dardlardan qutulsin olam. Maktabini sog'indi bolam. Ilmu ziyo qadriga yetdik. Yo'l harakati xavfsizligiga, ichki ishlar xizmatlariga, ming tashakkur zahmatlariga, jonu jafo qadriga yetdik. Ming bor rahmat shifokorlarga. Har kun qo'yar jonun xatarga, sog' bo'lsinlar xalqning baxtiga. Mehru vafo qadriga yetdik. Bemorlarga o'zing ber shifo. Dard alamdan arisin dunyo. Hamma birga qilaylik duo. Yashamoqlik qadriga yetdik. Har narsaning shukrini bildik.